Bir kuni Hazrati Ali radhiyallohu anhu Fatimani tushlarida ko'rsalar, u jannat eshigida turganmish. Hazrati Ali: "Ey Fatima, nega jannatga kirmay turibsan?" deb so'radilar. Fatimai Zahra onamiz dedilar: "Qandoq kiray hali, jannatga ruxsat yo'q. Sababi bir kishining haqqi bo'ynimda ekan. Yo Ali, qo'shni xotindan tikish uchun bir ignani so'rab olgan edim. Qaytarib berishni unutibman. O'sha ignani tezda egasiga qaytarib bering. O'shandagina men jannatga kiraman." dedi. Va Hazrati Ali omonatni egasiga topshirgandan so'ng oradan bir qancha vaqt o'tgandan keyin yana bir tush ko'rdi. Fatima radhiyallohu anha onamiz jannatda bir baland taxt ustida o'tiribdilar. Oldilarida hurlar saf-saf bo'lib qo'l qovushtirib turgan ekanlar. Qaranglar azizlarim, bir tasavvur qilaylik. Fatima radhiyallohu anha onamizday zot payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning qizlari bitta igna uchun qanchalik tashvishda. Bir o'zimizning holatimizga e'tibor beraylik-da. Tez boyishlik uchun va yoki maqsadlarimizga erishishlik uchun yoru birodarlarimizdan, aka-ukalarimizdan, tog'alarimizdan yoki eng yaqin do'stlarimizdan bir narsa olyapmizu, lekin qaytarib berishga kelganda dunyo ko'zimizga ko'rinib ketmoqda. Alal oqibat Alloh bog'lagan silai rahim arqonini uzishga sabab bo'lmoqda. Alloh barchamizni birovning haqqiga xiyonat qilishdan saqlasin. Endi payg'ambarimizning qizlari tirikligidayoq jannatlik xabarini olgan zot bitta igna uchun jannatga kira olmayotgan bo'lsa, endi bizlarni holimizni tasavvur qilmasak ham bo'ladi. Hozirgi yashab turgan zamonimizda bitta igna olib bermagan odam bo'lmasa kerak. Qancha odamlarni haqqini yetganlar, yetimlarni qaqshatib pulini, molini yetganlar, narsa olib narsasini bermaganlar, omonatni olib omonatga xiyonat qilganlar. Endi bularning ahvolini qiyomatda tasavvur qilsa bo'ladi. Ey Xudo, o'zing mana shunday gunohlardan o'zing saqlagin, omonatga xiyonat qilmaydigan bandalardan qilgin. Barchaga katta rahmat. Kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Like bosib qo'ying. Zero siz bosgan like bu hikoyalarni keng tarqalishiga yordam beradi. Sog' bo'linglar. Keyingi hikoyalarda ko'rishguncha. Xayr.